Assalomu alaykum, yaxshi qiz. Yaxshi qiz. Nima yig'layapsiz? Tinchlikmi? Kimdir xafa qildimi? Yigitni tashlab ketdi. Yigitingiz tashlab ketdi? Unda sizga yangilik. Target Education bilan. 3 oy mobaynida. Qaytsa qo'lga kiriting. Va mumay daromadga ega bo'ling. $1000 $2000 oylik maoshi hamda yurtimizning nufuzli oliygohlarining biriga kirish imkoniyati sizda mavjud. Ey, biroq bilan 3 qiyon degani mana shunday bo'ladi. Altis mumay daromad va uning ustiga yurtimizning nufuzli oliygohiga o'qishga kirish. Ha, yana buncha pul, maoshi o'qishga kirgan altis bor qizni olib ko'rgandagi ana yigitingiz ham qaytib kelarmi deyman-da. Tomiz joydami? Mazga yigitni tashlab ketyapman-ku. Siz menga target reklama qilasiz? Ha, endi targetda ishlaganimdan keyin nima sizga Education reklama qilaman? Olg'a, Target Education.